Assalomu alaykum, azizlarim. Hamma orzularingizni amalga oshirishga qaratilgan, fikrni, o'y-xayollarni, gumonlarni yaxshi niyatga boshqarishga qaratilgan ushbu ekran заставка ga ega bo'lish uchun Telegram kanalimizga a'zo bo'ling va natijamiz bilan tanishing. Assalomu alaykum, Dilnoz, yaxshimisiz, asalom, tuzukmisiz? Mana shu rasmni qo'yinglar deb 2 hafta oldin aytgandingiz, esingizmi? 7 kun ichida nima bo'lishini ko'ringlar deb. Man qo'ygandim, 7 kundan keyin, bir hafta bo'ldi mana. 7 kundan keyin biza уже yangi дом ga chiqdik. Man o'sha niyat qilgandim, yangi uyga chiqishni niyat qilib qo'ygandim. Haqiqatdan ham bir haftadan keyin mana shu yangi uyga chiqdik. Bir hafta bo'ldi unga ham chiqqanimizga. Hozir o'tirib, o'ylanib, telefonni anaqa qilib o'tirib, esimga tushib ketdi baliqni ko'rib. O'shanga rahmat kattakon sizga deb aytmoqchi edim. Mana shu ishladi manda. Kanalimizni topish uchun Telegram platformangizga xuddi shunday qilib Semarot 369 deb yozasiz va mana bizni asosiy kanalimiz linkini mana shu yerdan topasiz mana. Bu asosiy kanal emas, mana заявка yuborasiz, подать заявка ga kirasiz va siz asosiy kanalimizga ulanasiz.